g'aroyib viloyat bilan tanishuvni mana shunday boshlasak ham bo'lardi. Asrlar davomida bu yerlardan qanchadan qancha karvonlar o'tdi. Tug'ilish va yo'qlik sari yuz tutgan zamonlarda ham karvonlarga peshvoz chiqdi u. Mashhur Minora-i Kalon. Biz sayohatimizni boshladik. Yoki umuman boshqacha boshlasak ham bo'ladi. Kichkina cho'p, zimmat nihoyasi, zimmat devor oxirsa. Bu qulog'i silasak yaxshi xabarlarga darak. Bu kovushni bosish yengil sayohatga. Jimjaloqqa tegish katta omadga. Nimagadir budumni tortsa boylikka. Istanbul, Tehron, Qohira va Bag'dod bu qahramon o'z vatani bo'lishga musobaqalashadi. Aslida esa u shu yerlik. Biz Buxoro viloyatidamiz. Sayohatimizni boshladik. Xo'ja Nasriddin anoyimi yoki donishmand? Uning timsolida qo'hna Buxoro va buxoroliklar aks etadi. O'zbekistonning birorta ham tarixiy sahifasi yo'qki, bu azim shahar qayd etilmagan bo'lsa. Bu buyuk allomalar, shoirlar, ilohiyatchilar va faylasuflarning yurtidir. Buxoro viloyatidagi bugungi yo'lboshchimiz Shirina. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz bizni Buxoroi sharifga. Estrada qo'shchining juda yosh ijrochilaridan Shirina, azim Buxoroning qizi. U bu yerda taniqli. Nihol davlat mukofotiga ta'sis etilgandan bilsa bo'ladiki, u o'z ijrosi bilan tez orada poytaxtni ham zabt etadi. Oqshom uyqing kelganda yey, kelib uxlataysan o'zi. Erga tura boy bola, yuragi g'ura boy bola. Oqshom uxlab qolmasdan ey, ko'nglimni sura hoy bola. Oqshom uxlab qolmasdan ey, ko'nglimni sura hoy bola. Shirina, sayohatimizni nimadan boshlaymiz? Osmonimizdan. Shahrimiz osmonini kabutarsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. 100 yillar davomida kaptarlarning eng noyob zotlari yetishtirilib kelingan. Bu zotdor kaptarlar jahonda turli nomlar bilan mashhur, lekin ko'pincha ularni oddiygina qilib buxoroliklar deb atashadi. Buxoroning so'nggi xoqonlari ashaddiy kaptarbozlar bo'lib, ular kabutarlarning noyob turlarini to'plaganlar. Mana bu qanotli parrandalar ham aynan o'sha noyob zotning avlodlaridan. Bu zotlarga 1000 yildan ziyod bo'lgan. Lekin bu shu zotlar Buxoroda haligacha bor. 7 xil rangi bor, bu ko'k savzga kiradi. Bobolardan eshitganman, urug'i buni Afg'onistondan kelgan deb. Kaptarlarga ko'proq mehr qo'yganlarda siz ozgina bo'lsa ham jahlingiz chiqmaydimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Mani jahlim chiqmaydi, chunki biz oilada juda ham inoqmiz, baxtlimiz. Mana bu kaptarni zog'modim dedi. Bu ham shu zotdan. Avval mana bu zotlar chiqqan. Bu zotlarni qizil rangi bor, jigar rangi bor. Ana bu yerda qanotida naqshi bor, ana qarang. Keyin ana bu yerda xollari bor. Ana shu xollarini bunga ko'chirish uchun shu naqshim bilan shu kaptarni chiqarganlar deb men taxmin qilaman. Urush paytida bu kaptarlar yo'qolib ketgan. Bularni qaytadan tiklash uchun o'lmish donasini urush paytida asrab qolganlar. Lavhamizni tayyorlash jarayonida o'ktamakadan bir iltimos bilan murojaat qildik. Kabutarlarni kaftlarga qo'ndirib berishlarini so'radik. Lekin buni imkoni yo'qligini aytib o'tdilar. Chunki uning uchun kaptarlarni och qoldirish kerak ekan. Endi kaptarga mehr qo'yishning sababi shuki, bir juft kaptar xuddi odamzodga o'xshaydi. Uni ham odamzodda mehri bor. Xudoga shukr, bizlar biron vaqt arazlashib qolganimiz yo'q, lekin ha. Agar birondasi o'lmasa, yo'qolmasa, bir juft qolaveradi. Tuxum qo'ygan vaqtda erkagi ham shu tuxumni bosadi, urg'ochisi ham shu tuxumni bosadi. Palapona chiqqandan keyin ikkovi ham shu jujasiga ovqat berib, shuni katta qiladi. Boshqa kaptarni jujasi kelib, ovqat bergin deb yalinsa agar, ularga ham qaraydi, uni rangiga ham qaramaydi. Katta kichkinaligiga ham qaramaydi, buni ham boqadi. Mehr bilan boqadi. Eng kichkina navaram Sarvarjon ishqiboz men bilan birga kaptarlarimga kelib don beradi, ularga qaraydi. Shu navarachalarim kelib shu bobo bilan birga don berib o'ynab beh-beh deganidan juda ham xursand bo'lib ketamanda. Qizig'i shu manga. Nevaram meni o'rnimda bosib oladi, bosadi deb o'ylayman. Buxoroning kumush bilaguziklari, uzuk va sirg'alari bu go'zallik yo'lida o'zingni zo'rg'a tutib qolasan.
Ular bizni har qadamimizni ta'qib qilib, o'zlariga maftun etishdi. Pul nech pul dedingiz? 90 ming. Buni ocha olmayapman men, nimaga? Qoyli. Bular hammasi bor yo'g'i kumush zinatlar edi. Buxoroning mashhur asl oltini haqida nima deysiz? Aytishlaricha dunyoda bitta ayol bo'lsa ham zargarga ish topilar ekan. Shu boisdan biz Buxoroy Sharifning mashhur zargarlaridan Alisher Haydarov ustaxonasidamiz. Bu ajoyib taqinchoqlar qadimiy zargarlik an'anaviy uslubida tayyorlangan. Bizning zargarimiz nafaqat o'zining mohir ustaligi, balki zargarlikning qadimiy ishlovi, bosma uslubini tiklagani bilan ham mashhurdir. Bu texnika ishlatilgan 300 yil burun asosan ishlatilgan. Lekin ana hozir bizani vaqtimizga kelib, zamonamizga bu narsa yo'qolib ketdi san'at. Chunki bitta ustoz zargar berga nechta hunarni bilish kerak-da, o'sha kandakorlik ham bu bitta hunardi, agar shunday bo'lsangiz. Masalan, o'sha zargar o'sha kandakorlik qila olmasa, bu narsani taqla olmaydi, chunki birinchi qo'limni taqlaymiz, keyin bu buyum chiqadi-da. O'sha buyumni nusxasi chap tomoni o'shanga o'yiladi, o'yilgandan keyin yupqa o'sha qog'oz qilinadi, qimmatbaho metaldan, masalan, tilladanmi, kumushdanmi, o'shanga qo'yib keyin qo'rg'oshim bilan uni preslanadi ustidan. Qo'rg'oshim o'sha qolibni hamma hajmlarini oladi. Keyin o'sha nusxani rosta tomoni chiqadi. O'sha qadim paytdan nima uchun qilingan bunaqa narsalar? Xuddi bir ko'rgan paytda hashamatli katta xuddi metal ko'yib ketganda ishla. Bu bo'lsa o'zi kam metal ketgan. Plastinka bo'ladi, yupqagina. 2007-yil Hindistonga biz bo'ldik. UNESCO taklif qilyaptilar. Shu o'zimizni ijod narsalarimizni etuvdik ko'rgazmaga. Ular masalan o'sha narsamni sotib olish paytiga ular aytdilarki, bu narsa Hindiston maktabiga xos deb shunday oldi. Men dedim, yo'q, bu Buxoro unaqasi maktabi. Shunaqa bahs qildik shu temaga. Keyin aytdilarki, bu qadim zamonga masalan o'sha Bobur o'zimizni podshoh shu o'zlari bilan shu hamma hunarband, har qaysi sohadagi hunarbandlar shu o'zimizni ham maktab shu yerga qo'shilib ketgan. Zargarlik siz uchun nima? Yaxshi daromad keltiradigan hunarmi? Yo'q, endi bu mani bir bo'lagimdaydi, masalan bu busiz yasholmayman. Tamam. Bo'yoki butun shahar raqs og'ushida edi. Ozgina mashq qilib, o'zim ham Buxorocha raqs tushib ko'rdim.
Tan olish kerak, buxoroliklar juda mehribon tomoshabin. Teletomoshabinlar esa buxorocha raqsni mohir raqqosa ijrosida tomosha qilib zavqlanishlari mumkin. Sayohatimiz asrlar sadosi, madaniy an'analar milliy festivaliga tayyorgarlik ko'rilayotgan bir vaqtga to'g'ri keldi. Festival boshlanishiga hali bir necha kunlik vaqt bo'lsa ham, shahar allaqachon mehmonlar bilan to'la. Ular orasida boshqa viloyatlik avvalgi ko'rsatuvlarimiz qahramonlarini ham uchratdik. Bosh ustana yoray bosh ustana. Bu kunlar Buxoro ko'chalarida nafaqat qo'shiq, balki she'rlar ham yangradi. Agarda birgina imkon kelganda qo'yardim ayolga oltin bir haykal. Agarda birgina ilhom kelganda men unga berardim nafis bir sayqal. Shoiralik menga charchagan paytlarimda menga hamroh bo'lib qolgan. Men shoiralikni o'rganib qolganman. Qarshi chiqa olmayman ijodimga. Baribir o'zim kelajakda ham tanishim mayli o'lganimdan keyin ham xalqqa tanishimni istardim. Nimaga hamma shoirlar sevgi haqida she'r yozadi deyishyapti. Agar siz biror narsaga, masalan onangizga, vatanga muhabbatingiz bo'lmasa, xuddi sovuq insonday bo'lasiz. Bunday inson yashashdan anaqa maqsad nima bo'ladi? Biror narsaga albatta muhabbat bo'lish kerak-ku. Biz juda ham yosh shoirning suhbatidan bahramand bo'ldik. Ikki ko'cha yurmasimizdan bizga yana bir buxorolik shoirni uchratish nasib etdi. O'zbek shou biznesining deyarli barcha yirik vakillari mazkur shoirning she'rlarini tinglashdi. Muhabbatsiz axir qanday yashaysiz? Har bir qizning baxtidan bor umidlari, ko'ngil so'rang qalamqoshdan, nigorodan, yigitmisan yigit erur yigitlari, Buxorodan quyon qiling, Buxorodan! Dil bayoru dastakor Buxorodir bu, iymon sobe g'ubor Buxorodir bu. Har g'ishda sehr bor Buxorodir bu, to qiyomat barqaror Buxorodir bu.